hafta davomida oliygohda bo'lib o'tgan yangiliklar haqida termiz davlat universiteti hafta yangiliklari orqali xabar beramiz falsafa doktori ilmiy darajasini olish uchun yozilgan dissertatsiya ishi muvaffaqiyatli himoya qilindi termiz davlat universiteti iqtisod kafedrasi o'qituvchisi norqobilov nusratilla norsaidovichni investitsiyalardan samarali foydalanish asosida mintaqa iqtisodiyoti barqaror o'sishini ta'minlash mavzusidagi iqtisodiyot fanlari bo'yicha falsafa doktori ilmiy darajasini olish uchun tayyorlagan dissertatsiyasi muvaffaqiyatli himoya qilindi termiz davlat universitetida rossiyaning oltioy universiteti matematika va axborot texnologiyalari instituti bilan uchrashuv bo'lib o'tdi termiz davlat universiteti rektori avazjon marahimov xalqaro hamkorlik bo'yicha prorektor dotsent mohira Xoshimxo'jayeva, oltioy davlat universiteti matematika va axborot texnologiyalari instituti kibernetika va amaliy matematika kafedrasi professor o'qituvchilari fizika matematika fanlari nomzodi dotsent zuhra alieva va texnika fanlari nomzodi dotsent ponkina hamda fakultetning professor o'qituvchilari ishtirok etdi o'tkazilgan uchrashuvda ikki mamlakat ta'lim tizimidagi hamkorlikni mustahkamlash borasida muzokaralar olib borildi universitetda tutorlarning o'tgan 2022 yilgi hisobotini qabul qilish jarayonlari bo'lib o'tdi unda tutorlar o'zlarining bir yil davomida olib borgan faoliyati haqida ma'lumot berishdi hamda o'zlarining talab va takliflarini bayon qilishdi yakunida talabalarning yashash sharoiti hol ahvolidan xabardor bo'lish qiziqishlari bilan tanishib chiqish hamda talabalarning ijtimoiy faolligini oshirish bo'yicha topshiriqlar olinib kerakli vazifalar belgilandi termiz davlat universiteti yoshlar ittifoqi boshlang'ich tashkiloti tashabbusi bilan talabalar turar joylarida istiqomat qiluvchi talaba qizlar o'rtasida pazandachilik sportning stol tennisi va she'riyat kechasi musobaqalari bo'lib o'tdi tanlovlar quyidagi nominatsiyalar bo'yicha bo'lib o'tdi eng yaxshi pazanda eng yaxshi sportchi qiz eng yaxshi sherxon tanlovlarda universitet talaba yoshlari faol ishtirok etishib diplom hamda esdalik mukofotlari bilan taqdirlanishdi termiz davlat universiteti yoshlar masalalari va ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha prorektor obujon shofifa kimyo fakulteti dekani hayit to'rayev birinchi talabalar turar joy binosida istiqomat qiluvchi talaba yoshlar bilan uchrashdi talabalar turar joydagi shart sharoitlar bilan <tallablar> tanishildi talabalardan hol ahvol so'raldi va takliflar eshitildi uchrashuv so'ngida davra suhbati tashkil etildi hamda talabalar o'zlarini qiziqtirgan savollarga javob olishdi <imgülüyor> sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklarimiz shulardan iborat edi dam olish kuningiz xayrli o'tsin bizni kuzatishda davom eting